Turkiya va biz bir millat, ikki davlatmiz. Bugungi kunda Turkiya Respublikasi boshdan kechirayotgan bunday sinovli kunlar bizni ham chuqur qayg'uga solmasdan qolmadi albatta. Qardosh xalq bo'lgan Turkiya O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetining yaqin hamkori ekanligi ham hech birimizga sir emas. Ana shunday musibatli kunlarda ularga yelkadosh bo'lish uchun aynan O'zyoko rahbariyati tashabbusi va ko'ngillilar tarafidan insonparvarlik yordami tashkil etildi. Siz ham ushbu aksiyada faol ishtirok etishingiz mumkin. Manzil esa O'zyoko. Xabaringiz bor. Kunning birinchi qismida ertalabdan hurmatli prezidentimiz o'zlarining ish kunlarini Turkiya elchixonasiga borishdan boshladilar. Bu mana shu bizni ikki qardosh, ikki do'st, ikki birodar millatlarni, xalqlarni birlashuvining timsoli bo'ldi. Va biz bundan o'zimizga bir mujdalar oldikki, biz bir-birimizga yordam berishimiz kerak. Shunday og'ir sinovli kunlarda qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Bizni turk qardoshlarimiz bilishsin, ular bir o'zlari emas. Biz ular bilan birgamiz. Xudo xolasa bu juda tez kunlarda uchoqlar orqali, samolyot orqali yoki keyin maxsus furalarda yoki temir yo'lda juda yaqin kunlarda ularga yetib boradi. Eng muhimi biz ularga yuragimiz, qalblarimiz taftini, mehrini bermoqchimiz. Toshkent zilzilasini bizi bobolar yaxshi biladi. 1966 yilda mana shu joy markazi bo'lgan juda kuchli zilzila bo'lgan. Shunda juda ko'p millatlar xalqlar bizga yordam bergan. Endi bugun biz mana shunday holatda ko'ryapsiz O'zbekistondan birinchi kunlardan o'zidan va bugun ham bizni yuzlab favqulodda vaziyatlar xodimlari, ular bilan birga shifokorlar, qutqaruvchilar ketishdi. Endi biz vazifa biz mana shu qo'limizdan kelgancha bu PR uchun emas, biz boshqalarga yaxshi namuna bo'lib deyapmiz. Chunki bir qilinayotgan yaxshi odamni ibrat qilib ko'rsatish bu ham ibrat. Bu sinovli dunyo, Turkiya bundan birlashib kuchli bo'lib, kuchli millat o'zi undan ham kuchli bo'lib chiqadi. Turklarda bir odat bor, bir gap bor, geçmiş olsun deydi. Bu geçmiş olsun, bu do'stligimiz abadiy bo'lsin, hamdardligimni, o'zimni turklar bilan birligimizni butun universitetimiz nomidan, milliy media uyushmasi va uni tarkibidagi mana biz bilamiz, UzReport kanali bor, Sevimli kanal, Mening yurtim kanali bor, Zo'r TV bor, ular ham bizga katta yordam berishyapti. Juda katta jamoa bo'lib, xudo xolasa mana sport zalimizni ajratdik. Men o'ylayman, sport zalimiz yaqin vaqtda to'lib ketadi. Talabalar, aytgancha bir gap aytaman, iltimos qo'shib so'rayman. Bir talabamiz kelib, hozir o'zi 200 dollar pul berib ketdi. Biz hayron qoldik. Mana shu saxiy talabalarimiz, saxiy domlalarimiz, saxiy professor o'qituvchilarimiz bor. Saxiy bizni O'zbekistondagi mediyalar bor. Rahmat sizlarga.